Yoqasi, anginasi, limfa узел degani o'pka sohalari и buyragi degani. Tushuntira oldimmi? Bola вроде anaqa, nima deydi, to'la emas, lekin отек, shu turishlari, ertalab turganda отек bo'lib, ko'zlarini tagiga osilib qolishlari bu buyragidan, limfasidan bo'ladi. И tomog'ida хронический bo'lib qolgan. Xo'p, ana endi ketdik. Bu yerga nimadan, qayerdan keldi deganingizga savolga javob. Virusni tushmagan. Bunda faqat ichkaridan грибок chiqyapti. Buni yaxshilab bitta oshqozonini tozalab, tozalab, hazm qiladigan berganingiz o'zida mana sliz ketadi. Eslab qolingda, oddiy pankreatin, oddiy anaqa laktaji, pankreatinlarni o'zida mana shu yerdan davolab qo'yasiz. Hal qilasiz bu yerdan, natijani bu yerda ko'rasiz. Bu anu, nima deydi, sekretlarida qo'pol qilib tushuntirganda, вроде bu yerda balg'am ko'payib ketyapti, lekin bu yerdan hal.